Kudret suyunu hakkında ne madde bilirsiniz mi? Kudret suyu. Kim bu? Siz kudret suyunu hakkında ne madde bilirsiniz mi? Yok. Yok tanımıyorum. Kim de bu lisesi? Aktördür belki. Bu kim de haykır? Kudret suyu. Kudret suyu. Kahraman. İkinci, cahil üstü. İkinci üstü. Уважаемый товарищ Мусурман Суюнов. Пишут вам ученики. Hurmatli ortak Musurman Suyunovga. Sizga bu maktubni Abaloniya qishlog'idagi 8 yillik maktab o'quvchilari yozmoqdamiz. Siz bizning qishlog'imizga kelib ketganingizdan keyin oradan ancha vaqt o'tdi. Siz bilan o'tkazgan iliq taassurotlarga boy quvonchli uchrashuvimiz unutilmas bo'lib qoldi. Biz o'shanda sizni akangiz Qudrat Suyunov haqidagi hikoyalaringizni katta qiziqish bilan tinglagan edik. Deb boshlangan maktub so'ngida ukrainalik yoshlar akam haqida mukammalroq ma'lumotlarga ega bo'lish istagini bildirishgan edi. Men ularga javob xati yozar ekanman, bu istakni qondirishga harakat qildim. Bizning qishlog'imiz Urg'uch deb nomlangan. O'shanda mo'jazgina bu qishloq Samarqand viloyatining sobiq Paxtakor tumaniga qarashli Po'latchiq qishloq kengashi tarkibida bo'lgan. Ikkinchi jahon urushida qahramonlik ko'rsatib, nomi tillarda doston bo'lgan Qudrat akam shu qishloqda 1919-yilning 6-fevralda tug'ilganlar. Qishlog'imiz ahli bahorgi ekin-tekin ishlariga taraddud ko'ra boshlagan kezlarda otam ulg'aysa uylantirib, uy-joy qurib beraman degan orzu niyat bilan Qudrat akamga atab dehqonchilik qiladigan dalamizga teraklar ekkan ekanlar. Teraklarning shovullab turishi menga hamisha otam bilan akamni eslatib turardi. Sho'ro inqilobidan keyin o'ziga to'q odamlarning bor budi hukumat tomonidan tortib olingan. Bu ayniqsa qishloq hayotiga salbiy ta'sir ko'rsatgan. Odamlar ota-bobolaridan qolgan kasb-korlar orqali kelajakdan umid qilib, qo'l uchida zo'rg'a tirikchilik o'tkazishsa-da mehr-oqibat, sadoqat kuchli bo'lgan. Akam armiya safiga chaqirilgan shijoatli, dovyurak o'zbek yigitlarining oldingi safida bo'lganlar. Qudrat akam 1939-yilda armiya safiga chaqiriladi. Bu paytda fashizm butun dunyoga tahdid solib turgani uchun sobiq sho'ro armiyasida ham zimdan tayyorgarlik boshlab yuborilgan edi. Ana shunday tayyorgarliklarning barchasida namuna bo'lgan akam berilgan ta'tilni o'tkazish uchun qisqa fursatga qishlog'imizga qaytib kelganlarida sobiq sho'rolar davlati tarkibida bo'lgan 15 ta respublika, jumladan O'zbekistonda ham yangi tuzumga xos o'zgarishlar, yangilanishlar davom etar edi. Dunyoda sodir bo'layotgan voqealar urush bo'lish xavfini tug'dirib tursa-da, odamlar bunga e'tibor bermaslikka harakat qilishardi. Chunki bu haqda o'ylashning o'zi yo'q, juda qo'rqinchli edi. Shuning uchun hatto bir kun avval ham nemis fashist bosqinchilarining vatanimizga qo'qqisdan bostirib kirishi mumkinligi tinch aholining xayoliga kelmagan edi.
1941-yilning 22-iyun tong saharida hayot butunlay teskari tomonga o'zgarib ketadi. Mutxish. Qudrat akam ta'tilini ham tugatmayoq frontga jo'nab ketadi. Ikkinchi jahon urushining Sovet Ittifoqiga hujum qilish davrida Nemis faşist bosqinchilari katta ustunlikka ega edi. Ammo o'z yurtini himoya qilish, har qarich yerini, tuprog'ini bosqinchilar oyog'i ostida toptatmaslik tuyg'usi vatan himoyachilarini ruhlantirib turardi. Akam yurtini o'ylaydigan mard inson bo'lganlar. Qudrat jang maydonidan maktublar yozardi. Sog'inganini aytardi va ota-onasiga, singlisiga salomlar aytishni so'rar edi. Qudrat bilan otamiz bir. Uni onasining qizi ham bor edi. U yaxshi ko'rgan qizi Oydinoyga ham salom aytib yuborar edi. Qiz uni sevar edi va frontdan qaytishini kutar edi. Qudrat akam urushdan qaytganidan so'ng unga uylanishni va'da qilgan edi. Akam xizmat qilayotgan 109-polk 1943-yilning kuzida Berlin tomon jangga otlangan. Jangchilar Ukrainaning Chernigov viloyati Korobsk tumanidagi Abaloniya qishlog'i yaqinida Desna daryosini mardona bor kechib o'tishgan. Daryoning o'ng qirg'og'idagi hudud, tepaliklar, jarliklar va boshqa inshootlar fashistlar tomonidan egallanib, ular bu yerlarda mustahkam joylashib olgan edilar. Fashistlar daryoni kechib o'tgan vatan himoyachilarini qirib tashlash uchun pulemyotdan ular ustiga o'q yog'dirar. Biznikilar esa yer bag'irlab, sudralib olg'a siljishga majbur bo'lishar edi. Akam o'z bo'linmasiga yaqin zotdan tinimsiz o'q yog'dirayotgan pulemyot unini o'chirish uchun belidagi granatani qo'lga olib, yer bag'irlab zotga yaqinlashib borgan. Yaralanganiga qaramay, belidagi granatani uloqtirib, keyin ko'ksi bilan zotga o'zini tashlab, pulemyot unini o'chirib, o'z jonini qurbon qilish evaziga hamsaflarining omon qolishlarini ta'minlab bergan. Akamning foto surati saqlanib qolmagan. Sajinov chizgan rasm men uchun qanchalik qadrli bo'lsa, sizlar uchun ham shunchalik qadrli bo'lsa kerak deb o'ylayman. Hozircha shu. Hurmat bilan
Musurman Suyunov. Aziz okuyucular, kim babamız Kudret Suyunov namını doskiga chiroyli qilib yozib bera oladi? Marhamat. Uning ruhi esa qalblarimizni mangu tark etmaydi.